Bunisi ikkita tuqqan ekan. Roddom yaqinda tug'ilgan ekan. Assalomu alaykum ahli YouTube. Sizlar bilan Azizbek Olimjonim. Bugun sizlarga mol bozoridan ashib bolali xunajinlar va xunajinlarning zo'rlarini olib qo'yganman video qilib. Narxlar bilan birgalikda tanishamiz. Xunajin qatoriga o'tdim. Xunajin qatorida mashhur xunajinni 7 million qilishibdi. 7 millionga berishmayapti ekan. Bo'g'oz ekan bu. 6 oylik bo'g'oz ekan. 3 oydan keyin tug'adi. Bu xunajinimiz bizga kattaroq ekan. Buni 8 million so'mga berishmayapti ekan. Bunisi ikkita tuqqan ekan. Roddom yaqinda tug'ilgan ekan bepul. Bunisi bitta tuqqan ekan. Bu xunajin ham bo'g'oz ekan. 6 oylik 4 million 100 qilishyapti ekan. Kichkinaroq ekan. Mana bu kattaroq xunajin ekan. Bu ham roddom bor bo'libdi. Bo'g'oz ekan. 9 oylik yaqinda tug'ar ekan, mana qonroq osilib ketibdi. 9 oylik bo'g'oz ekan. 8 million narxi aytishyapti ekan. Mana ena bola ekan bular. 68 ga savdo qilishyapti. Yo'q, bo'lmaydi. Bolasi rosa ham shirinchi ekan. Mana xunajin bu bo'g'oz bas ekan 4,5 million qilishibdi. Berishmayapti. Ozgina qo'ysa bera olasizlar. Yo'q. Bitta tuqqan ekan, bolasi mana yonida ekan. Bu bolasi mana mashu tuqqan ekan, bolasi novos ekan. 5 million qilishibdi. Bu xunajinda 68 qilishibdi, berilmayapti. Menimcha 7 ga bera olsa kerak. Agar siz kanalimda yangi bo'lsangiz, subscribe tugmasini bosib qo'yib va kalkulyatorni bosib qo'ysangiz, shunaqa zo'r chotki videolar birinchi bo'lib sizga boradi, birinchi bo'lib ko'rasiz. Agar video yoqsa, bitta klass like tugmasini bosib yuboringlar. Kommentariyada o'zlaring fikrlaringizni yozib yuboringlar. Keyingi video qanaqa bo'lishini xohlayapsizlar? Qanaqa video ko'rishni xohlaysizlar? Men iloji boricha harakat qilaman shunaqa videolar chiqarishga. Sizlar bilan Azizbek Olimjonov bo'ldi. Doimo shunaqa chotki, qiziqarli videolar ko'rishguncha sog' bo'linglar.